Ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki, O'zbekistonda o'tgan 2022 yilning oxirgi 3 oyida 1,5 mingga yaqin yo'l transport hodisasi qayd etilgan. Mazkur holatlarga asosiy sabab esa yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan yo'llarda o'zboshimchalik bilan harakatlanishdir. Qoraqalpog'iston Respublikasining g'arbiy tumanlariga olib boradigan yo'lning Kigeli tumanidan o'tuvchi qismida yuz bergan yo'l transport hodisasi ham haydovchining e'tiborsizligi oqibatida bir insonning dunyodan bevaqt ko'z yumishiga sabab bo'ldi. Muxbirimiz Zuhra Elmurodova hodisa yuzasidan ma'lumot beradi. Mazkur yo'l transport hodisasi Qoraqalpog'iston Respublikasi Kegeyli tumani Juzumbaq ovul fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi avtomobil yo'lida Cobalt va Nexia markali avtotransport vositalarining to'qnashishi oqibatida sodir bo'lgan. Mana Cobalt bor oldinda. Shunda men gapman, Qoraqalpog'iston. Bugun servisdan keldik. Ortda men distansiya bor ortda. 10 metrdan jaq bor ana. Tut mana Cobalt astin chetga deb, mana strechni palazaga astin deb ne qildi, qayrildi. Ол мынау не қып отыр деп қарағаным сопаты мен бұрылды бірден мына жаққа қарай. Сол аяқта Nexia қадып, соған мына лоқмалап ұрды, артына кетті, маған келді дейді. Бұл жүз берген жол транспорт хадисесінің келіп шығу себебі Cobalt маркалы автотранспорт басқарушылығы ітібарсылығы себепті жолдың қарама-қарсы тарапынан шығып кетіп, өз жөнелісі бойлап әрекетленіп келатырған Nexia 2 маркалы автотранспорт құралымен Hodisa oqibatida Nexia 2 markali avtoulov boshqaruvchisi olgan tan jarohati tufayli halok bo'lgan va undagi yo'lovchi shuningdek Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi tan jarohati olganligi tufayli shifoxonaga yetkazilgan. Bu yuz bergan yo'l transport hodisasi bo'yicha Kegeyli rayon ichki ishlar bo'limi yonidagi tergov bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Hurmatli avtotransport boshqaruvchilari, yo'llarda harakatlanganda yo'l harakati qoidalarini amaliyotingizni so'rab qolamiz. Mazkur voqeadan shuni anglashimiz mumkinki, yo'llarda harakatlanishda birgina insonning nojo'ya harakati va qoidalarga amal qilmasligi boshqa birovning umriga zavol bo'lishi mumkin. Zuhra Elmurodova, Ali Xudoyberdiyev, Qoraqalpog'iston Respublikasidan.